alaykum hammalarga. Mana men ishxonamda boshladim. Bugun osh pishiramiz, osh pishiramiz o'rtoqlar. Hozir piyoz qovurilyapti. Oshimiz go'shtsiz bo'ladi. Davom etamiz. Endi champinyonni qovuramiz. Piyoz qovurib oldik. Endi champinyonni qovuramiz. Champinyon sida. Davom etamiz. Девочки, мальчики. Видно меня? Orada o'ynab qo'yamiz. Mana. Davom etamiz o'rtoqlar. Champinyonimiz qizil bo'lib qovurildi. Endi piyoz bilan chesnok qo'shdik. Birga 5 minut qovuriladi. Keyin sabzini solamiz. Bu arada o'ynaymiz. Davom etamiz. O'rtoqlar, davom etamiz. Mana guruchni soldim. Hozir suvini tortgandan keyin что, Sofa? Aha. Это. А там пойдем погуляем. Guruch soldik. Endi guruch suvini tortgandan keyin dam solamiz. Mana o'rtoqlar, guruchimiz suvini tortdi. Chesnokni qo'ydik. Hozir zira sepaman. Zira sepib, tuz sepib. O'rtoqlar, guruchimiz 20 minut dimlandi. Hozir bir aralashtirib, yana 10 minut dimlaymiz. Shu bilan oshimiz tayyor. So, o'rtoqlar, oshimiz tayyor bo'ldi. Suzdik. Mana juda ham chiroyli bo'lib chiqdi. Qo'ziqorinli osh. Sarig'i nima deb so'rasalaringiz,